Lohanda. Salam. Aleykümselam. Hoş, tayyor musunuz? Tayyor ben. Operatsiyaga? Tayyor ben. Juda yaxshi. Mirzatoy? E? O'zingizmi? Odilshir Omonovich? Ma. Assalomu alaykum. Alaykum. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. O'zingizni ham. Voy, buni qarang. Uchrashgan joyimizni qarang. Qarang. Bir ikki kundan beri. Nima bo'ldi? Bir buyog'im. Sanchib. Og'riydi. Sanchib. Tortib. Appendikmidi? Appendikoks. Mana shunaqa bo'lsa. Hech qisi yo'q. Olib tashlaymiz, operatsiya qilamiz. O'zingiz qarang. Uchrashib qolgan joyimizni qarang, Odilshir Omonovich. Hech qayerda yo'q narsa buni. Qanaqa kunda degan? Bayram. Dadam aytadilar, o'g'lim, tog' bilan uchrashmaydi, odam bilan uchrashadi. Oy, tortdimi? Mayli. Xo'sh, Mirzatoy. Sen o'zi bu yerga qanaqa qilib kelib qoldingiz? Sizdami o'sha institutda o'qib yurganimda, agar siz bo'lmaganingizda dumimni tugib yuborishar edi. Siz biroz qo'ng'iroq qilgan zahotingiz professorlar ham, dekan atam, rektor atam, hammasi meni atrofimda girdi kapalak bo'lib qoldi. Kimligimizni ko'rib qo'yibsiz dedim. Endi biz kimlar bilan muomalada bo'lamiz? Kimlar bizni gapimizni ikki qilmaydi? Shuni odamlar bilib qo'ysin desin. Xo'sh, sen o'zi bu yerga qanday qilib kelib qolding? Men hech kimga qo'ng'iroq qildim. O'zim gaplashib keldim. Sizga yaqinligimni sekingina bosh vrachga aytdim. Bilasizmi, bir ajoyib voqea bo'ldi dedik. Mendan oldin ishlaydigan, mana shu meni o'rnimda ishlaydigan hali ham kasabam mendan 1-2 yil oldin bitirgan edi. Shuning uchun men bilan nuqul lotincha gaplashishga harakat qildim. Dastdan chiqa olmadi. Voy. Hech qisi. Shartta otashaymizmi? Shuna qilib, keyin ozgina vaqt o'tgandan keyin o'z arizasiga binoan sekingina ishdan bo'shab ketdi. Bosh vrachimiz ham oldin menga sal g'alatiroq qarab yurdi. Keyin institutga rektorga qo'ng'iroq qildi. Rektor siz bilan meni yaqinligimni aytibdi. Aytgandan keyin muomalasi umuman o'zgarib ketdi deydi. Siz nima bir voqea aytib berganda maza qilib kulgan edingiz. O'shandaqa bo'ldi. Hayda bir zatay. Qaysi biri esimda bo'ladi deysan? Sanlar ko'p bo'lsalaring, men bitta o'zimman. Esingdagilarni mingtasiga men unundoq qilvaring. Bu kishini mundoq qilvaring deb necha marotaba aytganman, hech kim gapimni ikki qilgan emas. Endi xo'sh, meni kechirasan. Sen o'zi bu yerda assistentlik qilyapsan. Yo'q, nimalar deyapsiz? Odilshir Omonovich, vrachmiz, vrach. Operatsiya qilaman. Hada. Sen? Men? Operatsiya? Hada. Skalpel bilan. Bo'lmasan-chi. Nima pichoqda qilamidim? Menga qaray. Siz menga shuncha yaxshilik qildingiz. Men ham bir qo'limdan kelgan yaxshilikni qaytarmayman. Bildingizmi? Siz siqilmang, xavotir olmang. Nima xohlaysiz, shuni ayting. Yo'q, og'ritmaymiz. Bitta ukol bo'ladi. Ukoldan keyin shartda yoramiz. Kichkinagina ko'p emas, shuncha bo'lsa bo'ladi. Keyin qaraymiz, chapdami, o'ngdami, appendisit. Sen meni opera. Hada. Yetmay qarang, siz ham bir tushgan ishingiz. Biz yotsak bo'lmaydi. To'xta, Odilshir Omonovich. Men qo'limdan keyin hamma narsani qilaman. Bir iltibosim, Mirzatoy. Yo'qotmang, kerakli bir boshqa bir qoladi, qolmaydi. Operatsiya qiladigan narsani shartta olib, shartta olib tashlayman. To'xta, boshqa bir operatsiya qiladigan doktor yo'qmi? Yo'qda. Hozir bittasi kasal bo'lib yotibdi. Bosh vrachimiz komandirovkaga ketgan. Men o'zim qolganman. Xavotir olmang. Xo'p, meni bir sendan iltimosim. Qanaqa iltimos? Xo'p degan. Nima ekan? Men uchun. Xo'p. Men senga yaxshilikni albatta yana. Ayting, nima ekan? Ko'pini qilay. Shu bitta boshqa doktor top. Meni operatsiya qilsin. Men seni aspiranturaga kirgizib qo'yay. Doktor bo'lgin. Boshqa bir. Aspiranturaga dedingizmi? Qaychi yo'q, ha? Yo'q. Kelishdik. Meni siz aspiranturaga, men sizga boshqa qo'lingni o'rtirsin bir xirurg olib kelaman. Kelishdik-a? Rahmat. Esingizdan chiqmaydi? Yo'q. Bo'ldi. Odilshir Omonovich.
aspirantura esizdan chiqmasin. Yo'q, chiqmaydi. Aylanay. Bayramlarni yaxshi o'tkazing. Men hozir top kelaman. Bayram? Hayriyati, bayramni ko'rolmayman deb o'ylovdim. Aspirantura muborak bo'lsin. Mirzatoy.